Mana Gentra so'ragiligi 2017-yilda ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiya Euro variantdagi Gentra avtomashinasi. SUV bo'lsa, barterga bor. SUV-ga barter bor ekan. Nomeringiz ayting aka. Mana Gentra so'ragiligi 2019-yil, birinchi pozitsiya Euro variantdagi Gentra avtomashinasi. Mana yana Gentra so'ragiligi 2019-yil, 1 euromi? 1 euro. Ha, 1 euro plus. 1000 km. Hali 1000 km bosib o'tgan mana. 105.631 km bosib o'tgan ekan. Va Magic Carpool o'rnatilgan, video registratorlar ham o'rnatilgan. Artiga 500 rubl evaziga ushbu avtomashina sohibi bo'lishni xohlaysizmi? Unda bizning kanalda bo'lib o'tayotgan rozi girishimizda ishtirok eting. Biletlar soni 1000 dona. Bilet narxi 500 rubldan. Bundan tashqari bizning sovrinlarimiz: xolodilnik, televizor, telefon hamda maxsus 4G antennalar va 30 ta 1000 rubldan konvert. Umumiy hisobda savollarimiz soni 35 tani tashkil etadi. Shoshiling, ishtirokchilar soni cheklangan. Eng muhimi, avtomashina O'zbekistonniki. O'yinda ishtirok etish uchun ekranlaringizdagi WhatsApp nomerlarga murojaat qiling hamda o'yinimizda ishtirok eting. Omadingiz kelsa, avtomashina yoki ko'plab sovg'alar sohibi bo'lishingiz mumkin. Mana Gentra so'ragiligi 2017-yilda ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiya Euro variantdagi Gentra avtomashinasi. Motorlar Zavodskoy metan gaz balonlari bilan 4-inch pokoleniya metan gaz balonni reduktorlari ko'rib turibsizlar. Xo'p, ABS tormoz yo'q ekan bunda. Bez ABS ekan. 1 euro bez ABS. Hop, mana 2017 bu. Balonlari normal sisteynada. Xo'p. Asosiyga o'chamiz. Mana eshik apshiklari ko'rinishi, polik bor, chexol qilinmagan, bar o'rnatilgan audio sistemalar ko'rinishi. Buni holatda qolib yurganini sirasi ko'ra olamiz. Kaltiz dekan. Ya bismillah deb. Turgan qancha ko'rsatyapti? Xo'p, 137489 km masofani bosib o'tgan ekan bu. Shiyo baqirib ketdi. 137000 km. Va salonda qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Shunga bo'lmagan. Mana orqasida xuddi shu holat. Bitta narga parda qo'yilgan ekan. O'zgartirishlardan shu, boshqa yo'q o'zgartirish. Orqada yon qismlardan hozir nomer tushmasin deyishdi, shuning uchun yerdan ko'rsatib oldim. Mana orqa tarafidan ko'rinishi. Hop, mana temir metan, iz zapaskalar hammasi joyida. Kraskalar toza. Qayer mashinasi edi? Denovda o'ziniki. Narxi? 95 kami bor. 95 deylar, variant bormi aka? Yo'q, variantga yo'q. Hop, bunisi ham sotiladi ekan. Hozir bunisi ham aytgandan keyin sirozi nomerlarda aytib o'taman. Bunisini yili 2016. Ikkinchi pozitsiyadagi mana Gentra. Mana ko'rib tursa 2016-yil. Pozitsiya 2. Metan reduktorlari bunda. Xo'p, mana ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Mayli. Balonlar yangidek turibdi. Salonga keladigan bo'lsak, mana salonda navratlari bor ekan, buyurlar o'zgartirilgan, Gentra yozuvlari, polik chexoli bor, bar o'rnatilgan, audio sistemalar Pioneer magnitofon o'rnatilgan ekan, Malibu rul qo'yilgan. Xo'p, video registrator, Magic Carpool bor. E, bundan tashqari, yurganini ko'rib olamiz. 109137 km masofani bosib o'tgan ekan yurgani. Yaxshi. Shunka bo'lgan, polni. Shunkalar bo'lgan, endi mana shunda pul tegizmay faqat mana chat ketibdi ekan chindan ham. Normal, orqada ham xuddi shu holat. Mana bu yerlarga o'zgartirish bo'lgan. Eshik apshiklarida akvaprint. Aha, orqasini ochib bitta ko'rsatsak. Yaxshi. Zo'r bo'libdi bu. Mana orqaga Mers top faralar o'rnatilgan, Gentra yozuvlari, mana metan gaz balonlari, zapaskalar hammasi o'z o'rnida. Xo'p, buni ham kraskasi top-toza, buni ham kraskasi toza. Bu qayer mashinasi edi? Denovda o'ziniki. Narxi? 100 deyilyapti, kami bor. Variantga bor bu? Faqat naqdga. Nomeringiz? 236 20 91. 91lik 236 20 20 raqamlari.
Mana Gentra sotganlarga 2019-yil birinchi farsi Euro variantdagi Gentra avtomashinasi motor holatlari va metan gaz ballonlari bilan. Xo'p, ballonlar yangi. Bir zavodga shunday kelganmi aka? Zavodga shunday kelgan. Unchalik bir qaptida steklari. Xo'p, mayli. Ichki salonda. Mana ichki salonda. Xo'p. Bar o'rnatilgan audio sistemada ko'rinishi yo'q. Qanday o'zgartirish yo'q ekan garajcha ichida. Polik, chexol hech narsa qilmagan. Sidena bagrev va sidena qiziydi. Qushumga bo'lmagan. Mana orqa qismlari. Bitta qo'shimcha. Hop, farda. Shunday uni aytib o'tdik. Faqat farda bor ekan. Orqaga o'rnatilgan boshqa narsa emas. Hop, yon qismlardan. Shunday aka ko'rsatib o'raymi? Mana orqada temir metan zapaskalar hammasi o'z joyida. Yon qismidan ko'rinishi. Bu tarafda odam ko'p ekan, bu yoqdan aylanib boraylik. Hop, kraskasi toza aka. Toza, ming foiz aka. Aha. Bosib o'tgan qancha ekan? 15 ming km masofani bosib o'tgan. Qayerda mashinasi edi? Denovda o'ziniki. Narxi? 120 aytilyapti. Savdo bo'lganmi? Yo'q, savdo bo'lgani. Variant bormi aka? Faqat naqdga nomeringiz 91 kodi bilan 969 5595 raqamlari. Mana Gentra so'raganlarga 2020-yil 2-pozitsiyadagi Gentra avtomashinasi. Motor holatlari 1.5 1.6 ot kuchliligi motor. 2020. Xo'p, сразу aniq ma'lumotlar aytib o'taman. Mana balonlar yangi. Salonda o'zgartirish bormi? Salonda mana hech qanday o'zgartirish yo'q. Bar bor. Salonda qanday kelgan bo'lsa xuddi shunday. Salon qismida o'zgartirish kiritilmagan. Orqasini ham hozir ko'ramiz. Bu yoqda ham xuddi shu holat. Hop, yangi turibdi. Bu yurgani qancha edi? 1000 km. Hali 1000 km bosib o'tgan. Mana benzin de yurtdi, zapaskalar umuman tushmagan. O'zi 1000 km da tushmaydi-da. Hop, yaxshi. Qayerda keldi bu? Denovda o'zini avtomashinasi, mana yangi turibdi. Narxi 125 million. 125 million narx qo'yilyapti. Variantga yo'q. Faqat naqdga yoki barterga. Barterga qanday mashinalarga? Daiwa aka farqi. Faqat Daiwa farqi. Xohlagan modelga variant barterga bo'laveradi. Nomeringiz ayting aka? 97 kodi bilan. 350 000010 raqamlari. Mana Gentra so'raganlar uchun 2015-yil 2-pozitsiya Euro variantdagi Gentra avtomashinasi. Yon qismlardan ko'rinishi shunday, balon holatlari yangi ekan. Hop, balonlari ichli balon, 15lik diska balonlar taqilgan. Salon ichki ko'rinishiga keladigan bo'lsak, eshik obshipkalari salonda polik tashlangan. Ichi hol qilinmagan, bar o'rnatilgan audio sistemalarda o'zgartirish yo'q. Kalit o'zida ekan, сразу probegini ham ko'ra olamiz. Xo'p, probeg 105631 km bosib o'tgan ekan. Xo'p, magic carpet o'rnatilgan, video registratorlar ham o'rnatilgan. Salonda boshqa qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Xo'p, qasam ochib qo'ysak. Shunga bo'lmagan ekan aka. Shunga bo'lmagan. Orqa qismida ham xuddi shu holat. Polik bor, chexol qilinmagan, boshqa o'zgartirishlar yo'q. Yana bitta mana bu yerga bunday barham bor ekan. Orqada ham. Xo'p, oldini ham ochib ko'rsatamiz kapotni. Ha, video registrator bor dedik. Mana metan o'rnatilgan temir zapas balon, balon kluch, damkarat hammasi joyida. Choklarda hech qanday chirigan joylar yo'q. Mana yon qismlari. Old kapotni ham bitta ochib ko'rsatsak. Aka, kapotni bir ochib o'ring. Xo'p. Mana kapot. Ichida ko'rinishlari mana. Xo'p. Nimalardir ko'rinsa. Agar shu kraskasi qanday bino aka? Kraskalar toza-ya? Yopib qo'yaramizmi?
Kraskalar toza, hiç qayerda kraskasi yo'q deb ma'lumot beryapti. Qayerda mashinasiz aka? Sho'rchi tumanining avtomashinasi. Narx qancha ekan? Qancha? 95. Aytilishi 95 ekan. Hali savdo bo'lgan yo'qmi? Birinchi bozor, ha? Birinchi bozor. Variant bormi aka? Variant yo'q, ha? Faqat naqdga sotiladi. Bartergacha? Barter ham yo'q. Nomeringizni ayting aka. 90lik 410 18 2018 18 18 ekan nomeri. Mana yana Gentra so'raganlarga 2019-yil 1 evromi? 1 euro. Ha, 1 euro plus varianti. Zavodskoy metan, ha? Zavodskoy 4-chi pokoleniya metan gaz balonlari. Hop, yurgan 7,5 ming kilometr, ichida odamlar bor ekan, savdo qilishyapti ekan. Hech qanday o'zgartirish kiritilmagan deyapti. Orqasiga prosta Mercedes faralar o'rnatilgan ekan. Hop, orqasini bitta ochib o'ring, orqani ko'rsatib qo'yik bo'ldi. Ochini xarab etmayin, salaxt berib. Mana temir metan, zapaskalar umuman tushmagan. I, damkarat hammasi joyida. Buni narxi qancha ekan? 115 deyilyapti. Faqat naqdga. Barter variant narsasi yo'q. Barter bormi? Barter bor, bunda ham xarid qilmaydik. Nomeringiz? 97 kodi bilan. 350 00 10 raqamlari. Mana yana Gentra so'raganlarga 2015-yil 2-chi pozitsiyadagi Gentra avtomashinasi. Yon qismlaridan ko'rinishi. Hop, motor 4-chi pokoleniya metan gaz balonlari o'rnatilgan i bu tarafda mana joshni hech narsa ko'rinmaydi. Mana bir videoda. Yaxshi. Hop, kraskalar toza deb ma'lumot berishyapti. O'zlari balonlar sustenasi yangilik. Hop, bo'ldi, aytdim aka, kraskasi toza ekan. Polik bor, chexol qo'yilmagan, bar o'rnatilgan, audio sistemalar ko'rinishi bosib o'tganini hozir so'rab qolamiz egasidan. Qancha yurgan ekan bu aka? 73 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Rabega halol. Aha. Birizni sayda berganmisiz aka? Yaxshi. Aha, yaxshi, yaxshi. Mana orqa tomonda temir metan i managi choklari i zapas balonlar. Deno mashina bozori deb yozsangiz chiqadi aka. Deno mashina bozori degan kanal meni kanalim. Ha, nomi shunday kanal. Kraskasi toza dedingiz, narxicha aka? 95 aytilyapti. Qayerda mashinasi edi bu? Deno o'ziniki. Variant bormi? Faqat naqdga. Nomeringizni ayting aka. A? Isuzu bo'lsa barterga bor. Isuziga barter bor ekan. Nomeringizni ayting aka. 90 kodi bilan. 410 54 54 raqamlari.